Endi teskari trigonometrik funksiyalar bilan tanishamiz. Bu funksiyalarning birinchisi arksinus funksiya. Arksinus funksiyaga ta'rif beramiz. Buning uchun biz arksinusning ta'rifini esga olamiz. -1 oralig'iga tegishli bo'lgan har bir x soni uchun arksinus x son aniqlangan edi. Bu degani -1 oralig'ida aniqlangan y teng arksinus x funksiya aniqlangan. Bu funksiya arksinus funksiya deyiladi. Endi arksinus funksiyasining xossalarini keltiramiz. Dastlab arksinus funksiyasini f(x) bilan belgilaymiz. -π/2, π/2 oralig'ida aniqlangan sinus funksiyasini g(x) bilan belgilaydik. Bu funksiyalar o'zaro teskari funksiyalar bo'ladi. Bundan foydalanib biz arksinus funksiyasining grafigini quramiz. Buning uchun dastlab biz sinus x funksiyasining grafigini quraylik. Aniqrog'i gx funksiyasining grafigini quramiz. Ya'ni -π/2, π/2 oralig'ida aniqlangan sinus x funksiyasining grafigini quramiz. Mana grafik qurildi. Endi arksinus funksiyasining grafigini quramiz. Arksinus funksiyasining grafigi gx funksiyasining grafigiga simmetrik bo'ladi. Y teng x to'g'ri chiziqqa nisbatan. Mana hozir biz shu funksiyaning arksinus funksiyasining grafigini quramiz. Mana rasmda bir vaqtda arksinus funksiyasining grafigi va gx funksiyasining grafiklari qurilyapti. Mana qurildi. Yashil rangda arksinus x funksiyasining grafigi keltirilgan, ko'k rangda gx funksiyasining grafigi keltirilgan. Ular y teng x to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrik. Endi arksinus funksiyasining navbatdagi xossalarini keltirib o'tamiz. Aniqlanish sohasi -1 dan 1 gacha. -1 ham kiradi, 1 ham shu oraliqqa kiradi, aniqlanish sohasiga kiradi. Qiymatlari sohasi -π/2 dan π/2 gacha. Arksinus funksiya aniqlanish sohasida o'suvchi. Arksinus funksiyasining eng katta qiymati π/2 ga teng. Bu qiymatga x ning 1 ga teng bo'lgan qiymatida erishadi. Arksinus funksiyasining eng kichik qiymati -π/2 ga teng. Va bu qiymatga x ning -1 qiymatida erishadi. Arksinus funksiya tog' funksiya, chunki quyidagi tenglik bajariladi. Ya'ni arksinus -x - arksinus x ga teng.